340 sotixdan iborat 3 уровень здание sotiladi. Lokatsiyasi UMSni yonginasida. Xo'p, azizlar, binomiz 3 ta уровень, podval 1 2. Qurilish maydoni 150 150 150. Ya'ni podval, birinchi qavat, ikkinchi qavat 150 kvadratdan va hovlisi ham mavjud, azizlar. Ketdik, ichkariga kirib ko'ramiz. Xo'p, qisman remonti tayyor, azizlar. Теплый пол, kafel, потолок va под маяк chiqarilgan, azizlar. Ikkinchi qavatimizga chiqamiz. Ikkinchi qavatimiz xuddi birinchi qavatday 150 kvadrat, azizlar. 150 kvadrat maydoni, коробка holatida ikkinchi qavatimiz va hovlisi mavjud. Hovlisi. Xo'p, azizlar, podval qismi ham 150 kvadrat, azizlar. Tayyor holatda, hozir свет yo'q, azizlar. Мрамор, потолок, devorlari chiqarilgan. Podvalda ham потолок lar нормально. Aytgancha, azizlar, fasad qismiga форточка mavjud. Форточка ni ham eshik ochib bo'ladi. Перемычка betonni qo'yilgan, azizlar. Birinchi qavatda 150 kvadrat, azizlar. Tayyor podval, tayyor здание Buxoroni markazida, azizlar. Va orqa hovlisi ham mavjud. Taxminan 200 sotix hovlisi mavjud. Azizlar, lokatsiyasi juda ham markaziy. O'ng tomonimizga vokzal, chap tomonimizga qo'shnimiz Mobi Uz, oldingi Uzdan Rabita. Va narxiga keladigan bo'lsak, narxi, azizlar, 279 900 va albatta kichkina зазор chasi bor. Telefon qilinglar, baraka qilinglar. Premium Mulk, всех от души уважаем.